Amudaryo tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan tuman hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'ining 2022-yil 17-yanvardagi tegishli buyrug'iga muvofiq maxsus taktik o'quv mashqi tashkil etildi. Joriy yilning 2-mart kuni Farovon mahallasi hududida mahalla fuqaro muhofazasi yig'ma guruhini yaratish va faoliyatini tashkillashtirish maqsadida ushbu o'quv mashqi doirasida dastlab o'quv amaliy seminar o'tkazildi. O'quv amaliy seminarda tuman hokimligi favqulodda vaziyatlar bo'limi, O'zbekiston Qizil yarim oy jamiyati tuman bo'limi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi hamda fuqarolar yig'inlari xodimlari ishtirok etishdi. Ko'rgazmali o'quv seminarining nazariy qismini tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimi Begzod Tajiboyev olib bordi hamda mahalla fuqaro muhofazasining asosiy vazifalari, funksiyasi, tuzilma faoliyatini tashkil etish, moliyalashtirish va moddiy texnik ta'minlash tartibi to'g'risida ma'ruzalar qildi. Shuningdek, mahalla fuqaro muhofazasi yig'ma guruhlarini asbob-anjom, mol-mulk va himoya vositalari bilan ta'minlashni tashkil etish va guruh a'zolarining amaliy ko'nikmalarini shakllantirishga qaratilgan tartib qoidalari, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, aholini favqulodda vaziyatlar, ya'ni zilzila, sel va suv toshqini, is gazi va boshqa zaharli gazlardan, ovqatdan zaharlanish, yong'in, suvda cho'kish, quturish kasalligi hamda hududlarning radioaktiv, kimyoviy va biologik zaharlanishi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilishga tayyorlashga doir harakatlar to'g'risida tushunchalar berib o'tdi. Ko'rgazmali o'quv mashqining amaliy qismida mahalla fuqaro muhofazasi yig'ma guruhi shaxsiy tarkibining holati hamda Farovon mahalla fuqarolar yig'ini hududida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar inobatga olinib, maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. Dastlab tuman favqulodda vaziyatlar bo'limining qutqaruv otryadi hamda hududiy favqulodda vaziyatlar davlat tuzilmasi kuch va vositalarining maxsus texnika, asbob-anjomlarini ishlatish va ularning taktik texnik tavsiflari bo'yicha tushunchalar berildi. Favqulodda vaziyatlar davlat tuzilmasi kuch va vositalari tomonidan favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish bo'yicha amaliy harakatlar o'quv mashqlari tarzida ko'rsatib berildi. Shuningdek, avariya, halokat, tabiiy ofatlar, epidemiya xavfi yuzaga kelganda hamda harbiy harakatlar davrida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlardan aholi hayoti va sog'lig'ini, moddiy boyliklarni muhofaza qilishga qaratilgan tadbirlar, bu jarayondagi harakatlar amalda bajarib ko'rildi. Ushbu tadbirga Farovon mahalla fuqarolar yig'inida tuzilgan fuqaro muhofazasi tuzilmasidan 11 nafar xodim jalb qilindi. Jami o'tkazilgan ko'rgazmali o'quv amaliy seminar va taktik maxsus o'quv mashqiga 37 nafar fuqaro va 9 ta maxsus texnika qatnashdi. Tadbir yakunida barcha vakolatli idoralar vakillari bilan o'quv mashqi yuzasidan fikrlar almashildi va kelgusidagi vazifalar belgilab olindi. Prezidentimiz tashabbusi bilan mahallalarda tashkil etilgan hokim yordamchisi lavozimiga respublikamizning barcha hududlarida ochiq tanlov o'tkazilib, ular orasidan bilimli va salohiyatli xodimlar tanlab olindi. Amudaryo tumanida ham 49 ta mahalla va ovul fuqarolar yig'inlari mavjud bo'lib, har bir mahallaga bir nafar hokim yordamchisi biriktirilgan. Hokim yordamchilari o'z mahallasida tadbirkorlikni rivojlantirish va yangi ish joylarini yaratishga mas'ul bo'lib, yer, kredit, kasbga o'qitish va boshqa zaruriy ko'mak berish tizimini yo'lga qo'ymoqda. Tumanimizning Kuyuk Ko'pir ovulida faoliyatini boshlagan hokim yordamchisi Nodirbek Norimbetov ham o'z mahallasi hududining infratuzilmasini yaxshilashga, hududda tadbirkorlikni yanada rivojlantirishga e'tibor qaratib, ishbilarmonlik bilan shug'ullanish istagidagi fuqarolarga imtiyozli kreditlar ajratishda amaliy yordam ko'rsatgan holda yo'l-yo'riq va tavsiyalar berib kelmoqda. Ma'lumki, yer olib, ekin ekkan holda o'z tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yishni istagan fuqarolarga qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkasi larini ijaraga berish bo'yicha yangi tizim yaratildi. Hokim yordamchisi bu borada ham fuqarolarga yaqindan yordam bermoqda. Ovul aholisi bilan muloqot jarayonida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining elektron onlayn auksion va tanlovlarni tashkil etish hamda o'tkazish tartibini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori haqida keng tarzda ma'lumotlar berilib, yer uchastkalarini ijaraga olish bo'yicha hujjatlarni to'plash va onlayn auksionda ishtirok etish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Shu o'rinda aytish lozimki, qisqa fursat ichida Kuyuk Ko'pir ovulida istiqomat qiluvchi fuqarolardan 10 nafar onlayn auksionga qatnashib, yer maydonlarini ijaraga olishdi. Fuqaro Erkin Mamirov ham mazkur auksionda ishtirok etib, 10 yil muddatga ijara asosida 41 sotix yer egasiga aylandi. Uning ta'kidlashicha, hukumatimiz tomonidan yaratib berilayotgan bunday imkoniyatlar nafaqat aholi bandligini ta'minlash, balki qishloq xo'jaligida mahsulotlar yetishtirish ko'lamini oshirish va xalq farovonligini ta'minlashga ham xizmat qiladi.
Hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan yer aksioni bir qo'yilgan ekan. Shunday bir mahallamizga borib, hokim yordamchisidan so'radim. Shunday yerda bir alishqa bir mehsar bo'ldik, nasib etibdi. Shundan foydalanamiz degan umiddamiz. Shu xudo xolasa dehqonchilik qilib aylamizga daromad bo'laman degan niyatda shu xo'jalimizdan ovsa xudosa bozorga olib chiqamiz degan umiddamiz. Mahallaning yana bir fuqarosi Baxtiyor Haytimbetov ham hokim yordamchisining tavsiyalari va ko'rsatmalari asosida e-auksion onlayn platformasida ro'yxatdan o'tib, belgilangan tartibda auksionda ishtirok etdi va dehqon xo'jaligi tashkil qilish uchun yer maydonini ijaraga oldi. U ham yerdan unumli foydalanib, avvalo oilasining iqtisodini yuksaltirishni va bozorlarimizga arzon narxda dehqonchilik mahsulotlarini yetishtirib berishni maqsad qilgan. Hokim yordamchisi tomonidan hududda ishsizlikni qisqartirish, aholi bandligini ta'minlash va daromad manbalarni yaratish borasida amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar talaygina. Fuqarolardan esa faqatgina mavjud imkoniyatlar va shart-sharoitlardan foydalanish talab qilinadi xolos. Ta'kidlash joizki, paxta va g'alladan qisqartirilgan yer maydonlarini aholiga ijaraga berish tizimi yaratilgani, polis va sabzavot ekinlari, dukkakli va moyli ekinlar yetishtirish hajmining yanada ortishiga, pirovardida esa oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, xalqimiz farovonligi va mamlakatimiz iqtisodiyotini rivojlantirishga zamin yaratadi. Mana shu prezidentimizning qarori bilan yer aksioni o'ynaldi. Shunda mana yer sotib oldik dehqonchilik yetish uchun. Ishsizlik bandligimizni ta'minlab mana bunday imkoniyat yaratgan uchun prezidentimizga rahmat, hokim qarori, hokimning yordamchilariga rahmat. Mana shunday bir sharoitlar yaratib qo'yibdi. Tuman hokimligiga rahmat. Ko'pir avul fuqarolar yig'inimizda bugungi kunda hozirda 5011 ta fuqaramiz mavjud bo'lib, 1032 ta xonadon bor. Bu xonadonlarda xatlovlar o'tkazilib, bugungi kunda 100% xonadonlar xatlovdan o'tkazib bo'lindi. Xatlov natijasida mamlakatimiz tomonidan yaratilayotgan sharoitlar haqida batafsil tushuntirishlar berildi. Bular jumlasiga ishsiz fuqarolarga asosan yerlar ajratilib, tumanimiz zaxirasida turgan yerlar fuqarolarga auksion orqali ajratib berilmoqda. Buning natijasida Kiko'pir mahallasida hozirgi kunda 40 dan ziyod fuqaroga yerlar ajratib berildi hamda yana 70 ta fuqaroga ajratish rejalashtirilgan. İmtiyazlı kreditler keladigan bo'lsak, imtiyazlı kreditler hozirgi kunda 12 ta fuqaroga ajratildi. Bu 12 ta fuqarolar chorvachilik, issiqxona, motokultivator, tadbirkorlik yo'nalishlariga ajratildi. Shu bilan hozirgi kunda bugungi kunga kelib jami 50 dan oshiq fuqarolarimiz ish bilan ta'minlandi. Prezidentimiz yana bitta gaplari hech quloqimdan chiqmaydi. Bu ham bo'lsa, har bir hokim yordamchisi mahallada bir kunda bir fuqaroni ish bilan ta'minlash kerak degan gaplari shunga rioya qilgan holda bugungi kunda hozir 50 kundan oshgan bo'lsa, kamida 50 ta fuqaroni ish bilan ta'minlashga erishdim. Va ishontirib ayta olamanki, yil yakunigacha yana 200-250 ta fuqaroni ish bilan ta'minlashga harakat qilaman. Mamlakatimizda ilm-fan rivojiga qaratilayotgan e'tibor ko'lami yil sayin kengaymoqda. Yoshlarning aql zakovatini oshiradigan, iqtidorini ro'yobga chiqaradigan loyihalar izchil qo'llab-quvvatlanayotgani, intellektual salohiyatini oshirishga qaratilgan har qanday tashabbus rag'batlantirilayotgani o'zining ijobiy samaralarini bermoqda.
O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 20-yanvardagi Zakovat intellektual o'yinini aholi o'rtasida ommaviy ma'rifiy harakatga aylantirish va boshqa intellektual o'yinlarni rivojlantirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori imzolanishi ham bilimga chanqoq yoshlar uchun muhim yangilik bo'ldi. Qarorga asosan Amudaryo tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumta'lim maktab pedagoglari o'rtasida Zakovat intellektual o'yini tashkil qilindi. Maqsad iqtidorli yoshlarning bilimlarini oshirish, ularni saralash va intellektual o'yinlarga keng jalb qilishdir. O'tkazilgan mazkur intellektual o'yinda tumanimizdagi 85 ta umumta'lim maktablarining har biridan bittadan jamoa qatnashib, bilimlarni sinovdan o'tkazishdi. 21 fevraldan 24 fevralgacha Zakovat intellektual o'yinining sektorlar kesimida saralash bosqichi o'tkazildi. Hududiy saralash bosqichida 1 sektor hududidan 18-chi, 26-chi va 82-chi sonli umumta'lim maktablari pedagog jamoalari, 2 sektor hududidan 15-chi, 27-chi va 84-chi sonli maktablar pedagoglar jamoalari yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritdi. 3 sektor hududidan 9-chi, 41-chi va 85-chi sonli maktab pedagog jamoalari, 4 sektor hududidan esa 30-chi, 31-chi, 76-chi sonli maktab pedagog jamoalari keyingi bosqichga yo'llanma oldilar. Zakovat intellektual o'yinining yarim final bosqichi 26 fevral kuni o'tkazilib, bir-biridan bilimdon va salohiyatli jamoa vakillari o'zlarining bor bilimlarini ishga solib, kuch sinashishdi. Yarim final o'yinlari natijalariga ko'ra, 1 sektor hududidan 18 sonli umumta'lim maktabi pedagog jamoasi, 2 sektor hududidan 84 sonli umumta'lim maktab pedagog jamoasi, 3 sektor hududidan 9 sonli umumta'lim maktabi pedagog jamoasi, 4 sektor hududidan esa 30 sonli umumta'lim maktab pedagog jamoalari finalga yo'llanmani qo'lga kiritdi. 1 mart kuni Zakovat intellektual o'yinining tuman bo'yicha final bosqichi bo'lib o'tdi. Murosasiz kechgan o'yin natijalariga ko'ra finalda 1 o'rinni 30 sonli, 2 o'rinni 9 sonli va 3 o'rinni 84 sonli maktab pedagoglaridan iborat bilimdonlar jamoalari egallashdi. G'olib bo'lgan jamoalar faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Shu o'rinda aytish lozimki, mustaqil fikrlaydigan Zukko va keng dunyoqarashga ega bo'lgan o'g'il-qizlarni tarbiyalash borasidagi ishlarga davlat siyosatining eng muhim va ustuvor yo'nalishi sifatida alohida e'tibor berilmoqda. Yoshlarni izlanuvchanlik, tashabbuskorlik va yetakchilikka undab kelayotgan Zakovat intellektual o'yini ham ushbu vazifalar ijrosini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Tumanimizda barcha umumta'lim maktablari o'rtasida Zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Bu jamoalarimiz maktablardagi pedagog xodimlar, ya'ni kuchli, bilimli pedagog xodimlar tarkibidan iborat bo'lib, final qismida esa ana shu o'yin final qismida barcha umumta'lim maktablardan 4 ta maktab, ya'ni 18-chi maktab, 9-chi sonli maktab, 84-chi hamda 30-chi sonli maktablar o'zaro kuch sinashdi. Bunda 30-chi sonli maktab pedagog xodimlari faxrli o'rinni egallashdilar. Bu jamoa tarkibida maktabimizning eng bilimli yosh o'qituvchilar qatnashdilar. Zakovat intellektual o'yiniga qatnashgan barcha pedagog xodimlar kelgusi ishlarida omadlar tilaymiz va bundan keyingi o'yinlarda ham faol ishtirok etishlarini tilaymiz. Yurtimizda yoshlarning g'oya va takliflarini eshitish uchun maydon yaratish, zamon qahramonlarini kashf etish, ularning ilmiy va ijodiy salohiyatini ro'yobga chiqarish va mamlakatdagi yangilanishlarga faol jalb qilish maqsadida ko'plab ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Aytish kerakki, hukumatimiz tomonidan yoshlar borasida qabul qilinayotgan qarorlar faqatgina yosh avlodning manfaatlarini ta'minlashga qaratilgan. Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan mahallalarda yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror ham aynan shu maqsadlar ro'yobiga xizmat qiladi. Mazkur qarorda yoshlarning bandligini ta'minlash, kasbga o'qitish, sportga qiziqtirish va bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish borasida ko'plab ustuvor vazifalar belgilab berildi. Ushbu qaror ijrosini ta'minlash maqsadida Amudaryo tumanida sektorlar kesimida ko'plab tanlovlar va sport musobaqalari o'tkazib kelinmoqda. Jumladan 3 mart kuni Nazarxon ovulida Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida yoshlar festivali bo'lib o'tdi. Festival salomatlik uchun 5000 qadam tadbiri bilan boshlandi. Shundan so'ng 3 sonli maktabning sport maydonchasida o'g'il bolalar o'rtasida sportning mini futbol turi bo'yicha musobaqa bo'lib o'tdi. Shiddatli va murosasiz kechgan uchrashuvda Nazarxon jaslari jamoasi 1 o'rinni egalladi. Mine bugun Nazarxon ovul fuqarolar jiyinida jaslar forumi bo'lib o'tyapti. Hamma sport turnen bo'lyapti. Bizlar mini futbol turnen qatnashib o'tiramiz. So, bo'layotgan jarsda biz 1 o'rinni oldik.
Bu jarış juda köterinki ruhda ötüp atır. Xotin-qizlar o'rtasida sportni targ'ib qilish bugungi kunning dolzarb masalasi. Sababi sog'lom va barkamol avlodni dunyoga keltirish va tarbiyalash davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. O'tkazilgan festivalda ayol-qizlar ham faol qatnashdi. Ular sportning voleybol turi bo'yicha kuch sinashib, sportdagi qobiliyatlarini namoyon qildilar. Musobaqada 3-sonli maktab jamoasi 1-o'rinni egalladi. Shuningdek, sportning tennis, shaxmat va shashka turlari bo'yicha ham musobaqalar bo'lib o'tdi. Musobaqalarning barchasida g'olib bo'lgan jamoalar tuman turizm va sport bo'limi hamda yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi tomonidan munosib taqdirlandi. Ne bugün avlumuzda prezidentimiz alga sürgen jaslarni qo'llab-quvvatlov, mahallani rivojlantirish yo'lida jaslar forumi o'tkazilib atirdi. Bunda bizning jamoatimiz 3-sonli maktab jamoati sportning voleybol turli bo'yicha hayal qizlar, shashka, shaxmat, stol tennisi, futbol bo'yicha barlik jarslarga qatnashib siyli o'rinlarni egalladi. Bundan buyog'ida da maktabimizda sunday hayal qizlar orasida jarslar davom etib atir. Mine bugün Nazarxon apızıda sport jaslar forumu bolup ötüp atır. Bunun bunda sportun barşa türleri bolup bizler Bedaq Oşpı tarafından katnasıp silı 2-nji orunda aldık. Elimiz Nazarxon apızımızda osunday forumlardan tez-tezden bolup ötüp turuwyn kalaymyz. Kunning 2-nji yarmida Nazarxon ovul fuqarolar yig'ini binosida tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev aholi va yoshlar bilan uchrashdi. Uchrashuv davomida yoshlarga yaratilayotgan imkoniyat va shart-sharoitlar haqida so'z yuritildi. Shuningdek, uchrashuv davomida yoshlar tomonidan bir qancha muammo va takliflardan iborat murojaatlar kelib tushdi. Murojaatlarning aksariyati shu joyning o'zida hal etilgan bo'lsa, ba'zilarga huquqiy tushuntirishlar berildi. Muddat talab qiluvchi murojaatlar tegishli soha vakillariga topshiriq sifatida berildi. Shundan so'ng tumanimiz hududida joylashgan Chilpiq arxeologik yodgorligiga sayohat tashkil qilindi. Yoshlarga ushbu yodgorlik haqida keng turda ma'lumotlar berilib, ularning ilmiy va ma'naviy dunyosini yanada boyitishga hissa qo'shildi. Sayohat davomida yoshlar mazkur tarixiy yodgorlikning sir-sinoatlarga to'la ekanligini va bu xalqimiz tarixining uzoq o'tmishga borib taqalishini tushunib, qalblarida bir olam taassurot va g'urur bilan qaytdilar.